Mana shu joyda o'sha noto'g'ri sarlavha qo'yish, noto'g'ri obloshka qo'yishni to'xtatamizda. 30 ta kamera shunda turdi. Rahmat avvalo, minnatda. Lekin u ham mayli. Men u narada bitta akam bilan gaplashib turdim. Oldimga kelib, diktofonni yoqib olib, o'sha ovozli nimamni chiqarib yubordi. Bilmayapman-da, eslamayapman. Buni mana u bola meni oldimda ko'proq kelib turdi. Agar tirik bo'lsang, ke bola, men seni biror marta yotarsak urmaganman, yo boshqa qilmaganman. Umrim bino bo'lib. Endi o'lik bo'lsa jazatini bir bag'rimga bosib olsam armonim qolmaydi. Rahmat sizlarga shunchalik yordam berlay. Men buni inkor qilmayman, hech qachon inkor qilmayman. Rahmat sizlarning orqalaringiz shunchalik bo'lyapti. Sizlardan hech qanaqa bir norozi emasman. Yo, o'zlaring aytmoqchilik qo'shtirnoq ichidagi, misol uchun Xudo xolasa, akalar, ular ham lekin qaysidir tomonlama yordam berishdi-yu, lekin bu yoqqa gunoh qilishmaydi. Shunaqa bo'lyapti-da, qilishmasin, aytyapman-ku, men misol uchun menga yordamga kelgan bo'lsa, ketsin. Kanalda o'sha oxirigacha syomka qilsin, har kuni ikkita guruhga chiqib kelsin yo bitta guruhga, o'sha qandaydir balkim o'shanga agar suvda oqayotgani o'sha kamerasiga tushib qolsa bunga yutuq zo'rku misolda ana shunaqa qilsin menga yordamim tegadi ana shunda bunda ham tegyapti kecha kuni misol oddiy misol ashta ovozlar ishlayapti atrofda 50 ta kamera xolos u nima foydasi bor nima foyda beradi ovozlarni ishga naborot xalaqit beryapti-ku to'g'rimi yo'q lekin unisiga yo'q ikkinchi tomoni yo'q bo'ldi rahmat rahmat minnatdayu misol uni o'rniga misol navbat bilan bittasi olsin, bittasi tuzoqqa turib tursin, bittasi olsin. 30 ta kamera shundan turdi. Rahmat avvalo, minnatda. Lekin u ham mayli. Bu sarlavhalari, bu qilayotgan qiliqlari shuni qilmasin. U narator qilishmaydi, qilishmaydi. Blogerlar nomidan va'da beramiz, iltimos bunaqa qilmaylik, chotki qilib chiqaramiz bu yo'lga. Misolda chiroyli qilib haqiqat chiqaramiz, men har qanaqa intervyusiga tayyorman, beraman. Misol, rahmat avvalo, misol shunchalik bo'lyapti. Mana kecha kuni aytayapman-ku, men sizga oddiy misol. Men u narada bitta akam bilan gaplashib turdim. Oldimga kelib, diktofonni yoqib olib, o'sha ovozli nimamni chiqarib yubordi. Ko'ryapsizmi? Ovozimni chiqarib yubordi, o'sha gapirayotgan gaplashimni chiqarib yubordi. Tanaysizmi o'sha odam? O'sha odam bilmayapman-da, eslamayapman. Buni mana u bola meni oldimda ko'proq kelib turdi. Yo'q, lekin bunga men san deya olmayman. San deya olmayman. Kecha o'ziga ham aytganman, nara borib tur, men gaplashyapman, shu bolani o'ziga ham aytganman kecha. Oldimga misol, men haqida adilni gaplashyapman, kelib olyapti. Kimdir qaysinisidir shunaqa ishlar qilyapti-da. Bu insofdan bas-da. Abdug'ani aka, insofdan bas. Endi gapingizga qo'shimcha qilsam-da, aytayapsiz, g'ovoslar qidirish bilan ovora, lekin 30 ta 40 ta bloger snimat qilyapti deb. Hozir men endi o'zimizni kanal nomidan aytadigan bo'lsak, misol uchun biz ham shu boshida kelmagandik, uje bu tema ochilganiga bir hafta o'tgandan keyin keldik. Keyin ikkinchi tomoni, odamlar ham kommentariyada aytyapti, yozyapti. G'ovoslar qidirish bilan ovora, senlar kameraga olyapsan deb. Lekin yana bir boshqa odamlar bor. Internet kommentariya ikkiga bo'linganda ayrimi negativ yozadi, ayrimi to'g'ri maqsadda yozadi. Ular ayrimi aytyapti. Syomka qilinglar, biz vaziyatdan boxabar bo'lib turinglar, har bir daqiqani syomka qilinglar. Xo'p, to'xting. Mana qarang-da. Xo'p, syomka qilsin, qilmasin bo'lsa, siz bilan gaplashib turibmiz. Hozir mana oddiy misolda, "Voy, bolalar, bizning orqamizda kelib, bunday qilib tursa qanaqa bo'ladi? Ayting-chi, siz bilan menga xalaqit berib tursa, qanaqa bo'ladi?" Bu gap to'g'ri. Xuddi shunaqa bo'lyapti-da, kecha xuddi shunaqa bo'lyapti-da. Endi hozir siz ham prosta internetda videolar ko'p chiqqan. Kecha yana bittasida, yana bitta misolda, mana bolalar boshliq aytdiki, starchilari bularni Afg'on aka dedi, bitta nima deyodi, ha desam quruq kiyimlari qolmadi bolalarni dedi. Nima qilay dedi, aka dedi, tushlisiz dedi, bolalar tushadi deyodi, yo'q dedim, rahmat kamandir dedim, minnatdor rahmat. Minnatdor rahmat ularga, endi o'sha orqasidan borib tanqid qilib yuboribdi o'shalarni. Ketyapti deb tanqid qilib tashladi, u nomardni ishi emasmi? Bir marta suvga tushib ko'r. Keyin gapir o'sha tanqid qil o'shalarni. Bir marta suvga tushib ko'r oldim mana yetda. Keyin tanqid qilgan o'shalarni. To'g'risida? Albatta. Xabaringiz bo'lsa mumkin, nega tishlar xohlagan. Ha. Misol oldin tushib ko'r, yo'q, o'shani tanqid qilishdan oldin to'xta, bir marta suvga tushaychi, keyin tanqid qilay degan. Shuni vijdoningga havola qilib, keyin orqasidan tanqid qilgin. Keyin aka, bu faqat blogerlar emas, internetda bizga kommentariyada yozyapti-da, o'zing ham suvga tushib ko'r. Kimiz ham atvet qaytaryapmiz. Bo'ldi, sen ham shu yerga kel. Kechgacha qidir. O'shanda ham kelmasa tushamiz deganmiz. Yo'q, sizlarga aytayapman-u, imkon nima ham yo'q. Minnatda rahmat. Sizlarning orqalaringdan shu bloklardan shunaqa bo'ldi. Aytayapman, men siz yoki bu demayapman. Kimdir. Men aniq bilmayman uni kimligini, qilayotgan
ishini kimligini bilmayman to'g'risi haqiqatdan ham bilmayman. Kim u? Men hozir vaqtim yo'q, men telefonni qarab, kim bu deb oqtargani, boshqa qilgani vaqtim yo'q unga. To'g'risi, men aytdim bolamni oqtarishim kerak. Hozir ham mana ancha vaqtimni olyaptilar. To'g'risi, to'g'ri tushunaylik bir-birimizni. Endi to'g'ri tushunaylik bir-birimizni. Bo'ldi. Agar mendan o'tgan bo'lsa, shu blogerlar, yo'q, to'xtanglar. To'xtanglar. Mana shu mendan o'tgan bo'lsa, shu blogerlarga ochiqcha gapirayotgan bo'lsam, ming marta sizlardan uzr so'rayman. Yo'q, prosta aytib qo'yapman-da, ming marta uzr so'rayman. Faqat iltimos, sizlardan haqiqatni chiqaringlar. Yo'q, shu maqsadda biz endi o'zi faqat blogerlarga hamma osilgan shu narsaga yakun yasamoqchimiz. Bo'ldi, mana endi mana gapiradigan gapimni gapirdim. Biz aka bor-u, o'sha chiqargan videomizdan asosan maqsadimiz, misol uchun, iltimos, bu videoni tarqatinglar, bu video kerak bo'lsa qo'shni davlatlarga ham yetib borsin, qanaqadir o'sha suv ostini qidiradigan qurilmalar, apparatlar bo'lsa olib kelishsin deb biz murojaat qilganmiz. Daje tojikistonlik blogerga ham men chiqib, shaxsan men chiqib murojaat qilganman. Hozir kanalimda obuna bo'lib turibdi. Ular ham o'sha Tojikiston tomonini qidirib chiqishgan. Ko'rdingiz. Chiqinglar deb tojikistonliklarga aytganmiz. Mana 18 kun bo'lgan bo'lsa, uni jasadi topilmadi. U borgan sari uni tirik bo'lgan bo'lish imkoniyati, tirik bo'lish imkoniyati paydo bo'lyapti-da. Endi qarang, bu joyda shunaqa savol tug'ildi. Endi men o'zimni shaxsiy fikrim, bu joyda shunaqa savol tug'ildi. Misol uchun kelishingizdan oldin qanaqadir u sizdan qo'rqib qolganmi? Endi ko'pchilik komentariyda. Yo'q, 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 yo'q. Bunaqa emas, ha? Bunaqa bo'lmagan. Men to'g'risi bolam bilan borib, hali nima san bir do'st singari aymaqiydi. Bu savolga javob topishmaganda oldin shunga kommentariyga yozishuvaryapti. Xudoim oldida ham boshqada ham men agar aka endi yo'q. Endi Abdulaziz tirik bo'lganda nima degan bo'lardingiz? Bolam qaytib kelyapman. Men shunchalik yig'latyapsan. Men bilaman sen meni bunchalik yig'latmas eding. Agar tirik bo'lsang, ke bolam, men seni biror marta yotarsak urmaganman, yo boshqa qilmaganman. Umrim bino bo'lib. Endi to'g'ri, ayrim qilgan ishlaringga ozmoz tergaganman. Endi hamma ota ham shu. Shu tirik bo'lsang, ke, shu mani bitta niyatim. Shu. Boshqa hech qanaqa bir endi o'lik bo'lsa jazatini bir bag'rimga bosib olsam armonim qolmaydi.